Alo. Alo jon, ertaga menga pul tashlavoring. O'ziga nima berasan? Voy, mani bilasiz-ku, nima desangiz xo'p deyman. Okey, men kartani tashlab Ha jonim o'zimni. Instagramda normalniy qiz yozgani yo'q, Aziz. Men bu oq olib Fotihasini olmagan shogird kelishini qara. Ustoz, kasting e'lon qilgan ekansiz. Mana, o'rnimga qiz olib keldim. Nima o'zing zvezdani berib, syomkalar kelmayapsan? Reklama tushgan sari yo'burlaring ko'payib qoldimi? Ha? Sizni ishingiz bo'lmasin. Bu meni hayotim. Sen keraksiz odamlarni deb o'zining shaxsiy brendingdan, mehnatingdan voz kechsan. Shuni tushunmaysanmi? Sen ular uchun oddiy bitta saqizsan xolos. Shira ketgandan keyin tuflab tashlab ketishadi. Ustoz, shunaqa shubhalaringizdan xit qilib yubordingiz. Men shunchaki dam olmoqchiman. O'zimga shaxsiy hayotimni yashamoqchiman. Bu qizning yoshi nechida? 15 ta. 17 da, yaqinda 18 ga to'ladi. Men sizni bilaman ustoz, boyaga yetmaganlarda olmaysiz. Ko'rinishingizdan 19-20 yoshda bo'lyapman. Mayli. Bitta test uchun video olib ko'ramiz. Rahmat. Omading bersin. Ustoz nima desa ham xo'p degan. Opa xavotiringizni qilmang, yirtib yuboraman. Chao, ustoz. Bu qizni ko'z qarashlari, qo'llarini o'ynashlari g'irt yolg'onchi qizligini bildirib turibdi, Abdulaziz. Ustoz, bir haftadan beri video olyapmiz.